Mayli. Ha, deb. Biz baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Enamga boraylik, enamga boraylik deb yugurib kelaylik. Rahmat dedi. Aytsang ayt. Yo'q, aytaver. Uyning egasi aytmaydi. Bir so'z aytavering. Aytavering, aynan. Mana vilka yo'q. Tabriklayman. Ena, yuzlarga kirib jur ekan. Shu yoqda o'qib qo'yaman, man o'qib qo'ydim-ku bola. Tabriklayman. Hozir gapga chechan odamman o'zi. Bermadikmi? Ha. Nodir o'tir, o'tir, o'tir. Sog' salomat bo'ling opa. Mayli. Rahmat. Hammalaringga kelganlaring uchun rahmat. Mana shunday birlik bo'laversin. Mana ne gapirgan, qat-qat. Menga bitta turing, anga. Ana kimniki bitta? Ha, ana shu menga. Ha, shuni bittani berib turing. Gulsevarga olib qo'ygin, mana Salohiddinga beray. Shoshlangga kirdi. Gulsevarga olib qo'yib.